shunaqa e <laughs> borini gapiraverasan eng yomon narsa aldab turib ani ertaklarni gapirib berishing borku yo'q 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 manga vashe kerak emas o'sha narsa hech kima kerak emas eng yomon ko'rgan narsam nima desangiz onasini birovni aldashda bu ko'rayotgan inson luh emasku bilib turibdiku aldayapsizmi to'g'ri gapiryapsizmi bu ko'zigizdan bilinadigan narsada tushunyapsizmi bu <laughs> aldash xatoda boricha gapirish kerak bo'ldi kontr borib turasizlar shunaqa qilib ha ishxona deydilari ulari yo ishxona yo ishxona masalan mittalar ham qilib turadiku типа anaqa blogerlarni orasida shunaqami yo yo ishxona aka o'zlarni bolalar beshga beshga besh nrmalniq такой серьезный o'ynaysizlarmi faqat a yo mana aa ashaddiysiz aka u ashaddiy qbiza endi konterchimasiz dodachimizbiza dota bo'lsa sostav bor bo'lsa aytinglar kontr bo'lsa aka muammosiza kounter biza o'ynamaymizku ksgo ksgo o'ynaydiganlar bor lekin to'qson olti bo'lsangiz yo' o'ndan chiqqansiz o'zi yo q bizada endi maktabda kontr o'ynamasda biza dota bir o'ynardik o'shanda o'zi ajralgan ha tushundim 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 yo dota yo konta yoki generals bo'lardi generals ham zo'r endi u vipga generalhamendiu вообщетаkattaroqkipoadigana мне тя o'zi uh, nematilla aka bilasizmi uh, man vitsinni tan olaman ikki uh, ming yigirmanchi yilmi jentr br besh chiqqandan keyin taniganman shunaqa <laughs> aka okay. yomon udar bo'lgan undan oldin uh, endi biline... i ayvoshga borabmidilar o'sha paytda endi keramika to'g'risida gapirib yurardilar moyka to'g'risidato'g'risi gapirradilar buyoqda gentra br besh gentra br besh qora rangli jentr brbesh chiqib kelyaptida и такой qayerdan ekan bu deb kirsak vitsdan chiqayotgandi endi men ulardim siz просто audioni olib turib ishlatyapsiz deb ulardimda keyin aytib qolishdi u sizni bolangiz типа birga yo endi boshidan birga ishlaganmiz montajlarni videolarni пoолный abdurahim qilib berardi chunki u anaqada qo'shnim birga ishlab montajlarigacha qilib bergan o'zi и короче o'sha ashulani chiqarganda lekin bomba bo'lishini hech kim bilmagandi manga eshittirib ko'rganda ja vov bo'lib ketadi deb o'ylamaganman ochigap keyin уже tarqalib ketgan bu ashula ishingizga qanaqa ta'sir qilganini man hech tushunmayapman lekin ishingizga o'zi abdurahim anaqa anu ideali bola даже bizani logotipimizni ham bitta kafeda o'tirib nima nima narsani yaxshi ko'rasiz degan logotip qilishimiz kerak degan keyin man aytganman panda qilaylik deganman nimaga degan chunki panda deganman o'zimizga o'xshab dumalab dumalab yuraveradi deganman kamroq hayvonda ya'ni hozirgi paytda yo'q bo'lib ketyapti panda keyin pandani o'tirib tizganmiz и уже alohida bo'lib ketgan biza o'zimizni yo'nalishimizda kelib ketaverganmiz sizlar bilan bilganinglardek avtovitse tunik asoschisi ne'matila aka assalomu alaykum bugungi suhbatimiz jentra bir besh haqida tuninglar haqida и million million dollarli расход haqida sizni videoingizni ko'rib qoldimda yaqinda oldingiz aytyapsiz то что siz ishingizni chiplardan boshlagansiz endi man tushunmadim nim nima degani chip chip dedingizda chipdan boshlaganman dediniz ya'ni undan oldin bozordan boshlaganmiz ya'ni man bu sohaga kirib kelishimga akam sababchi bo'lganlar sergelida o'n ikki yoshimdan bozorga tortganlar karoche yur bozorga chiqasan deganlar endi o'n ikki yoshdagi bola bilasiz nima qiladi pol artadi gap eshitadi sho'k eshitadi и biza tovar olib kelardik ya'ni apparaturalar magitafon kolonka shunaqa narsalar olib kilinardi akam olib kerardilar i bu ham olardi ya'ni eski magitafonni uyoq bu yog'iga qarab turib и sotish bo'lganda bizada o'sha paytda maytafonlarni shtekerlarni tozalab shunaqa o'tirardim koalonkalarni kean kolonkalar bo'lardi yetti yuz o'n sakkiz ko'pchilik biladi o'shalarni chistka qilib sotardi xullas bozorda uchta zo'ri bo'lsa uchinchisi biz bo'lganmizda o'sha paytda eskidan tuning sohasida bo'lganmiz ya'ni ota kasb bu aka o'zi aslida otam tunukchi bo'lganlar o'zi aslida ya'ni ani чехол подголонн nol to'qqizlar bo'lardi o'sha paytda shunaqa narsalar ideyalar qilib yurilardida qonda bor ekanda qonda bor aka и o'sha narsani o'sha narsani boshlagansizda короче bozordan boshlagansiz полный ishingizni sergelidan ho'p bozorda ish zo'rku yo'q aka oже har bitta oilada bitta sinov bo'ladi bilasiz qattiq sinov bo'lgan yigirmata odamga o'zim qarashimga to'g'ri kelib qolgan ya'ni o'n to'qqiz yosh bolaman akalarimizni davrida yurgan bolalarmizda o'zi aslida aka pul bertiring uyoq buyo bo'lgan endi yoshlikda hammada bo'ladi akasi akam поdderjkаda bo'lganlar shu paytgacha qattiq sinov bo'lgan yigirmata odamga qarashimga uh, to'g'ri kelib qolgan ya'ni boqishga to'g'ri kelib qolgan o'sha paytda uje mollar ham kamayib ketgan bizada tovarlar ham kamayib ketib qolgan hammasi o'zimni bo'ynimga tushib qolgan nima qilishni bilmaysiz anai sevetga gazga qanaqa pul to'lanadi uni ham bilmaysiz даже tushunyapsizmi и shu orada ishlab kelinyapti ishlab kelinyopti уже sezyapman уже bozorda же non yo'qda ya'ni necjigar qo'ydirganmiz moshinangizga qachon bo'lsa ham da sakkiz yuz kкочhе gentrami ikki ming yigirmanchi yil qo'yganma m и oyna ko'taradigan bo'ladi bochlar u e, optim to'rt yarim dollar bo'ladi siz besh dollar sotishingiz kerak to'rt yarim dollar e, olyapsiz birovdan qo'shdizdan oyapsiz besh dollar deb do klientga aytyapsiz oxirgi paytlar shunaqa bo'lib ketdiki nimaga anata to'rt yarim dollar san nimaga besh dollar sotyapsan уже tushunyapsizmi оbedga ham puligiz yo'qd и bozor sistemasini yomonlash emasu bozordan chiqqan insonlarmizu и man o'zimga o'zim shunaqa maqsad qo'yganman servis ochaman deganman niyat qilasizu lekin bunaqa bo'lib ketadi deb o'ylamadingiz klient kelyapti sizga mejikar sotyapman nechi pul yuz dollar deylik oyna ko'taradigan besh dollar deylik bir yuz o'n dollar uyoq buyoq yuk ah u yoq buyoqlar bilan deylik и klientga siz ustanovchik topib berishingiz kerak bitta ustanovchik kelyapti nechi pul deyapti klient bir yuz ellik ming so'm tushunyapsizmi yo bo'lmaydi neaar boshqasini chaqiring deyishyapti ikki yuz ming so'm bittasi kofedi mana bunaqakyaptsiza ikki yuz ming so'm уже anav klientga yoqmayapti tushunyapsizmi nimaga klientlar a bariga ham insonmizku odam ajratamiz savdogarga boshqacha qaraydi ustalarga boshqacha qaraydi уже na sizdan mol olyapti na ustanovchikka qildiryapti hech kimni bozori bo'lmayaptida niyat qilib qo'ydim komanda yig'aman что yigirmata sohamiz bo'lsa ya, ya'ni bizada hozirgi paytda и yigirmata odamni orqasidan yuravermaydi klient bitta odamga topshiradi mana sanga kalit chiroyli qilib berdingiz и siz bolalarga topshirasiz bo'ldi ужe klient boshini ortib o'tirmaydi и mazza qilib olib ketadi и mazza qilib pul to'laydi shu короче shunaqa man bu yoqdan olaman bu yoqqa qo'yaman bunisi keladi unisi keladi keyin уже bo'lmadi bozoringga ham dedim же chiqib ketishga majbur bo'ldim bozordan keyin примерно nechinchi yila aytyapsiz chiqib ketayotgan paytingiz ikki ming o'n yettilarmi ikki ming o'n sakkiz mana shundaqa ikki ming o'n yetti ikki ming o'n sakkiz atrofida chiqib ketishga majbur bo'lyapman bozordan keyin beshta yopiladi bozor bozordan keyin kira qolyapsiz siz уже bervuning degan joyim bor ko'pchilik biladi u yerda taksistlarni anaqasi bo'lar ekan pitakmi pitaki bo'lar ekan siz o'zidan o'zi u yoqqa kirib borolmas ekansiz shunaqa e, sistema sistemada keyin man aytdim sizni sistemangizga <laughs> <de. gülüyor> <Can's>, короче <laughs> <yani, gülüyor> <laughs> ishlab yurdim u ham bo'lmayaptida keyin bitta aka kelib qoldilar kam bismillah chip bor <laughs> dedilar ya'ni zavat qilsang zaganai yoqsang bismillahi rohmanir rohiym degan chip bor i yo'l duosini ham etadi u dedilar sotaylik dedilar bo'ldi ho'p dedim nechi pul desam bir yuz yigirma ming so'm dedilar ya'ni o'sha chip bir yuz yigirma ming so'm man bir yuz ellik ming sotishim kerak o'ttiz ming so'm bitta chipdan foyda ko'rishim kerak na servizingiz bor <laughs> na sizni komandangiz bor <laughs> hech narsangiz yo'q <laughs> yo'qda tushunyapsizmi kanallarni dodasi bo'lardi bilasizmi yo'qmi bilmayman telegram вообще серьезный sunnat aka degan inson adashmayotgan bo'lsam otlari shunaqa edi ularga reklama berganman shuqchipla bor deb bor deb ikkita uchta nomer qo'yilgan ikkita uchtamiz ya'ni ukam jiyanlarim turibmiz uchta telefonda yangilik edida endi o'sha paytda u narsa vau ei zo'r narsa edia haqiqatdan puli ham qimmat emas bir yuz ellik ming so'm endi anai odamni servisiga olibborib E, chippi ya'ni o'sha yerda ishlaydilar o'zlari elektriklar uh -huh. ham o'zlaridan tovar olib turib ham o'zlariga <laughs> ustanovka <sonufka> qildirganmiz <laughs> lekin o'sha yerda qarang o'sha odamni o'zi ham qilsa bo'lardi shu ishni uh -huh. instagramimiz bor u payt lekin podpisчикиmiz juda yam kam keyin u odamga sal yoqmaganmi nimadir bo'lgan bir yuz ellik ming qilib qo'yganlar у bo'ladiu tushundingizkeyin keyin barqi yo'q dedim bir yuz sakson ming qilib qo'yganman ustanovka o'n besh ming qo'yilsa yigirma besh ming deganlar hop deganman keyin uже qarasam bo'lmayapti o'zim zakaz berganman yasaydigan paykachi bolalarga zakaz berganman и shu bilan ishimiz bismillahdan boshlangan ya'ni ishxonadan uh, okay. uh, ya. ya'ni bozordan <coughs> ko'chaga chiqyapsiz bismillahdan boshlayapsiz ishingizni zakaz berganman bir ikki sotganman и labzeda birinchi filialimiz bor aka eniga uch yarim metr bo'yiga besh metrlik joyda yo bu yo'q ya'ni bitta moshinasi sig'adi sizni moshinangiz bitta kirsa orqa eshigi ko'rinib turadi tashqari chiqib turadi bu joyimiz haliham bor и u joy bir yuz ellik dollar edi aka man akamdan qarz olganman olti yuz dollar bir yuz ellik dollar berganman arendaga bir oyga bir yuz ellik dollarga remont qilganman uch yuz dollarga mebel olganman и bozorda ozgincha molimiz bor edi bu yoqqa olib kelganmiz sotganmiz и pardalarga mumkin deorishgan paytlar bir oha eslasangiz yon parda mumkin emas edi o'sha yerda birinchi videoyim malibu parda sotganim bo'lgan ham o'zim ustanovka qilardim ham o'zim sotardim и e, bitta o'zim edim hech kim yo'q <laughs> edi уже и odamlar qo'shilgan ikkita elektrik kelgan ani sirena migalka shunaqa narsalardan <laughs> e, boshlangan bozordan tortgansiz tortgansizda man ha bozordan tortilgan bolalar o'zlarini tanish bolalar bo'lgan aziz ishlaganmiz и tonirovkaga ruxsatnoma bo'lyapti уже pulli bo'lsa ham hamвобще odam ko'p tojikistonda yigirma million edida manimcha shunaqa edi tojikistondan odamlar kelgan ustalar aka kelgan darvozani yopib qo'yib ishlashyapti и okean degan tonirovkani olib kirganmiz ya'ni olti yuz metrde bo'laredi bu ham rosa populyяrный bo'lgan okean tonirovkani manimcha ko'pchilik biladi aarangga o'xshagan narsalarda nomlar okean deyldi ha okean degan o'zimiz nom qo'yganmiz o'zi xitoydan kelgan plyonka bo'lgan ichidan haqiqatdan oppoq ko'rinadi u plyonka yaxshi daromad bo'lgan o'sha paytlar o'sha tonirovka bismillah chiplar bizaga yaxshi pul olib kelgan keyin sag'bondan joy ochganmiz yuz kvadratli joy sag'bon u qayerda u sag'bon nurafshon yo'lida ha ha serviz ochganmiz u yerdan to'rttami moshina sig'ar edi уже keyin bitta chexolchi çi bolamiz kelgan noldan gapirib ber deayotganingiz uchun gapirib beryapman yo'q yo'q manga qizig' просто vitschi xuddi osmondan tushgandek bo'lib qoldida ko'pchilikga o'shanig uchun o'ylayapmanda xuddi bilasizmi hamma <laughs> o'sha paytda jentra chiqqan paytida hamma temaga kirib ketdida bilasizmi hamma optra far sotdi amerikani far sotdi и jentraga chexol sotdi sotdi kojanый qildi sodihammani servisi bir xil edi shunaqa edi bozorda emasda shaharda bozorga odam olib borgisi kelmayaptida oxirgi paytda borasiz sergeli borasiz ani probkadan o'tasiz zo'rg'a parkovka qilasizda zo'rg'a odam topasiz u yoqdan bu yoqga umriniz o'tib ketadida bu yoqda shaharda servis degan narsalar juda kam edi u paytda o'zi endi man taniydiganimdan man o'zimni jentraman uh, farhadga olib borgandim endi yani farxadid um, <coughs> hamma qiladi tan olaman uh, shaharda bittasini bilardik anaqa uh, tepa ko'kcha kok -kok tarafda kok birinchi gorbolnit ro'parasidan mahallada kir bitta brat uš bor eiblian oti nima edi o'sha yerga olib borgandim manи <coughs> kuzatib yurardimda jentrada nima olsam ekan nima qo'ysam bo'lar ekan parov paoa kim yaxshilar ekan nechi pul ekan deb qiziqib yurardim man hozir ikki ming yigirmalarga o'tdim уже joy ochganmiz sag'bondan чеxolchi bolamiz kelgan u faqat chexol taqishni bilardi aka faqat чехол taqishni bilardi и joyi ham qanday desam bo'lar ekan ikkiga uchli joy edi sekin sekin komanda qo'shilyapti bronchi sekin tonirovchik joyingiz katta bo'lgandan keyin sekin sekin yig'ilyapti komanda broni plyonka e... u uh, paytda aktualnimidi bron plyonka abdullo degan ukam bor qayn ukam birinchi qarindoshini moshinasiga urganmiz <laughs> <Holigenshansi laughs> <k> xohlagan <laughs> <laughs> ishimizni <laughs> yeah, qilganmiz endi arzonlari bo'lardi gibridlar ham bo'lardi ular chexolchimga yotibdi faqat uh, chexol taqishni biladi bo'ldi mm -hmm. kirganman deb ukam yotma deganman tur deganman hali qiladigan ishlarimiz ko'p deganman agarda san hozir yotaversang deganman faqat shu chexol taqasan bo'ldi tikishni ham o'rganishing kerak deganman mashinkasi mm -hmm. ham yo'q aka okay, mm -hmm. u bolani o'sha paytda и man aytganman xoli sen deganman o'n metr koshani yo'q qilib yubor deganman mana shu narsani qilaylik deganman hozirgi paytda aka okay. o'sha bolani ham bir oltitacha beshtacha shogirdi bor hozir полный salon tikat o'zlari короче chехол tikib beradi to'g'rimi polnый salon qilyapti hozir endi man man qanaqa qilib bilardim man ko'pchi aytadi biz sizga chexol pa заказ tikib beramiz deydida masalan bu o'zimizniki deydida nomini lekin hamma zakaz bitta odam beradi o'sha kardinalga beradida anaqalarni qolpini beradida mana bunaqa vid qilib bergin deydi bo'ldi и kardinar kardinalmi yo nima deyiladibend ko'p ko'p aka unaqalar ko'p ular sizga tikib beradi mana shunaqa deb o'ylardimda yo'q yo'q yo' unaqa emas bu qanaqa desangiz kardinallarda просто o'zizgi заводскойz qoladi ustidan kiygizib qo'yasiz bo'ldi bizda hozir qanaqa desangiz o'zinikini olib tashlaydi gubка qolgandan keyin o'ziga qolib qilib tikasiz уже u tarren bo'ladi siz kardinal olib turib kardinal reklama bo'lib qolyapti kardinal olib turib har olti oyda bir yilda alishtirsangiz bizaniki ketdi уже besh yil to'rt yil xizmatingizni qiladi to'g'ri qimmatroq bitta kabesh haydayman dedigiz sizni kabeshingizga besh yuz ellik dollarga aylanadi o'zinikini olib tashlab и chexol кожn xohlagan rangingizni qilib berishadi bolalar bu endi bari ham biznesda to'g'rimi to'ppa to'g'ri biznesmen o'zi рискованный bola bo'ladida риков bo'masa biznesmen emasda Men men o'ylashim o'lah to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri и qiziqtirayotgan narsa siz nima bilan risk qilgansiz xuddi bilasizmi siz hech narsa bilan risk qilmagansiz-da, shunday osonlik bilan shu narsa hammasi bo'lib qolganday bo'lib qolgan aka hozir bu gaplarni gapiradigan bo'lsak 600 dollar bilan boshlandi dedim-ku. o'sha labzi, akamdan qarz olganman 300 dollar mebelga ketgan 150 dollar arendaga ketgan 150 dollar remontga ketgan deylik hech narsangiz yo'q уже parda sotildi u bo'ldi bu bo'ldi и ikkita bola tortyapsiz olib kelyapsiz soda juda ham nolda sizni instagramingiz bo'lgani bilan hali rivojlanmaganda yani. shu bollar e, ishlasin deb e, uyga ham bir kilo go'sht olib kirolmagan paytlaringiz bo'lgan ya'ni shu bolalar qo'lingizdan ketib qolmasin deb ushlb turish uchun нabоrot ularga bergansiz kunlik <laughs> pul bergansiz ishlagan pulini bergansiz o'zigizni haqqingizni ham qo'shib bergansiz chunki u bola bir haftadan beri ishlamayapti hmm. почти bir haftada bir marta moshina keldi sizga hmm. e, to'rtta non olib kirganmiz to'g'ri uyga e, lekin shunaqa paytlar bo'lgan обeдga ham pulimiz bo'lmagan e, gumma yegan paytlar <laughs> <laughs> ham bo'lgan hamma yerga kishida bo'ladi bu narsa <laughs> osonligicha bo'lmagan ochiq gap juda qiyin bo'lgan qiyin taraflarni gapirmading deganingiz mana gapiryapman aka endi klientlar ya'ni sizni tanimaydi и muomalasi boshqacha bo'lgan ya'ni hozirgi paytda man ukami qilib qo'y desa o'sha paytda tepangizda turib ishonmasdan ishonmasdan chunki klientlarni hali ishonchini oqlamagan paytimiz edi u payt boshi уже ko'chaga endi chiqyapsiz servis ochyapsiz tepangizda turib boshidan oxirigacha sakkiz soat bo'lsa sakkiz soat turgan klientlar ko'pch oson bo'lmagan ko'pchilik o'ylaydi nimadir o'g'irlab qo'yadi yangi narsani endi qo'yadi deb o'ylaydi lekin shunaqa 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 unaqa narsalar bo'ladi u narsadan xafa bo'lmaganmizи ko'chalarda shum izolyatsiya qilardi ya'ni mosha servizgiz bundoq kiryaptida ko'a chiqib turibdi ikkinchi mashina kelyapti moykani oldi parkovkasi boru lekin ko'chada shu izolyatsiya qilapi juda xunuq ishlar bo'lgan lekin shunaqa etaplardan o'tganmiz man o'zim ham shum izolyatsiya qilganman rulga chexollar tikib o'tirganman kolonkalar qo'yganman chunki biza shu <laughs> sferada katta bo'lgan bolalarmizda ya'ni o'zimni qo'limdan ham ko'p narsalar keladi ya'ni ustaman desam ham bo'ladi chunki qilib kelganmanda faqat ko'pchilik tushunishi mumkin ne'matilla faqat bolalarni ishlatadi и usta yo'q ustamiz lekin avtoitsina hozirgi paytda mandaki odam kelsa man ishga olmayman o'zimni o'zim ha tushundingiz bu mani hobbiyim ya'ni yuz foizi usta masman professional usta emasman lekin ko'chani ustasiman man hozir juai bitta anaqangizga qaytadigan bo'lsak o'zi hozir nimalar qilyapsizlar mana shu anaqada avtoisnda nima tonirovka qilasizlar broni plyonka qilasizlar o'zi qaysi asosiy ish bo'lib qoldi hozir sizlarda o'zinglarda hozir aka salonlar ko'p bo'lyapti ya'ni bitta moshinani olib kelishyapti polniy salonni rangini o'zgartiryapmiz kosja alkanta qilyapmiz siz aytgandek bron plyonka yangi moshina oldim deysa bron plyonkaga olib kelishingiz kerakda siz olib kelmasangiz bo'lmaydi tepadan shlaklar <laughs> tushyapti dedinizu man lekin boshqacha o'ylaymanda man o'ylayman plyonkani <laughs> qachon olib kelish kerak moshinangiz yuz mingdan baland bo'lsa olib kelish kerak undan oldin вообще не стоит bilmagan nega jentriga urishadi bilmagan nega kobaltga urishadi bilan kbeshga urishadi ne sarentaga urishadi вообще bila u u broneplyonka endi man ham ozgincha qiziqqanman chunki u lamboga urishadi blgan tаkойьезный moshinalar urishadida oddiy oddiy mosinalar не стоитku cool? yo'q endi aka okay. заводской uh, kapot nechi pul jentraniki deylik olti yuz dollarda hmm. uh, bitta o'yilib qolsa dilxirali bo'lib qoladida ya'ni ko nechi pul o'n besh mingmi hozir jentra ko'nglingiz xira bo'lib qoladida undan ko'ra ikki yuz dollarga shundoq kapotiga uring bo'ldi sizni besh yil xizmatingizni qilyapti agarda inomarka bo'lsa полный kuzov o'ring bo'ldi hech narsani har yili polirovka qil keramika qil degan hayolni chiqarib boryasiz to'g'ri полный кузoв ikki yarim mingdan to'rt yarim ming dollargacha bor lekin уже u siz moshinangizni himoya qilyapsizda bu tushuncha noto'g'ridai o'n mingdan keyin deyapsizu mana nimaga chexол taqqansiz telefoningizga ekran защита qilgansiz hop uh... <laughs> <Nişmitri, vri, vri gülüyor> ha. uh... nechi <laughs> pul <banpeller. gülüyor> evet. bir yarim ming turadida aka siz kabej nechi pul yigirma besh mingmi shunaqa kabej yangisi qirq besh ming turadi ho'p lekin moshina uriladida moshina uriladi bamperlari как минимум uriladida undan hech kim zasrxon emasd mana hayotingizni urganmizi moshinagizni mhirgaman man ham urganmanda bankan bir to'rt besh marta urganmanda bundan zasrxon emasmanda aka mana li oldim man oltmish uch ming dollarga oldim o'sha payt olti oy old oldin hozir narxi tushib ketdi ellik ikki mingga ham bor ochuvga полный kuzov bron plyonkasidan qildirdim nimaga bitta urdim stalbaga kirib qoldida orqasi chiqazdim bronni shildim ichiga o'tdimi yo'qmi ichiga o'tmadida hmm. agarda man hozir bronim bo'lmaganda o'sha urilganda kraskasi ko'chardidii ertaga e, narxi kamida bir yarim mingga tashlab ydi bu narsa shartda bu narsani уже hamma tan oyapti o'shaning uchun salondan olib chiqdi uyga ham oolib kelib turib полный kзов yoid morda bron bo'aptia man hali haligachan bron yoi tushunmayapman kramika mayli tan olaman aytishadi keramikani ham qanaqadir sloy bo'ladi deyishadida ozincha bo'lsa ham yetti sloy qo'shiladida qo'shilsa abitta mikron qo'shiladi moshinangizni lak qatlamizda bir yuz o'ttiz bo'lsa keramika qilsangiz yetti qo'shiladi u yaxshi zo'r bahor bo'lyapti yaltiratib yurasiz zo'r gapsiz so'z yo'q lekin bronni vazifasi boshqa keramikani vazifasi vapshe boshqa narsa solishtirib bo'lmaydi mana qarang shuncha servislar qilasizda lekin boshqalar ham borku servis qiladiganlar ayvosh ham bor tuning hous ham bor o'zini nimadir bilan ajratib turasizlarmi o'zi narx navomi bilmaymanyo nimadir bilan narx navo bir xil masalan shaharda deylik o'ntacha tuningchilar bor bo'lsa hozir bilganlarimni aytdim ko'p ko'p bilaman hankar sound bor laa anaqa Uh, endi ma, okay, man aka aytolmayman sizga mana bu narsa bilan ajralib turamiz deb uh, podpischiklarni fikrini aytolayman uh? uh -huh. sizlar deydi звездный nебо qilgansizlar ajralib turasizlar yangilik uh -huh. ya'ni yulduzli osmon birinchi biza qilganmiz internetga birinchi olib chiqqanmiz и e, uh, o'zizni jentragiz bo'lsa sidinalar qilamiz qilamizb ya'ni figura m sakkiz blarni anatomiически уже quchalab turadi pasi уже заводской bo'ladi пroсtо gubka salishadi и miksline jentraga mana misol uchun yonadigan man anaqagada obhikasiga shu endi biza hozir o'zimizga baho bersak u noto'g'ri bo'lib qoladi lekin siz aytib o'tgan tuninchilarni biza hurmat qilamiz hamma hurmat qiladi просто hozirchi yangilik qilmasangizchi xuddi hech kim olib kelmayaptida moshinani sizga tushunyapsizmi mana siz hozir qilasiz звездное небо qilasizku deylik звездное небо uni ichiga keyin hammasi kiritadid tushuyapsizmi man bitta звездный небо emas ko'p narsaga kelamand tushnyapsizmi звездный небо qilib bergin deyman sidenя qilib bergin deyman rul anatomiya qilib bergin deyman unda qilib bergin deymanda o'shaning uchun ham qanaqadir yengil olib kirib kelsangizchi xuddi og'ib keladi klientura to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri hozir mana shu jentra mana shu cobaltlarga yangilik qilolmayapmiz nimagaki manimcha hozirgi paytda ko'pchilik inomarka haydayapti imar tuning qilish j unaqa shart emas bo'lib qolyaptida man komfort bilan ke deyapsizmi ужe xitoyda moshinalari hamma narsasi borda saloni ham zo'r и to'g'ri bodi kilar qo'yib beryapmiz lilaga diskalar taqib berishimiz mumkin u muammosiz lekin oldindagi tuninglar juda ham kamayib ketdi jentrani hmm. unday oladigan bo'lsangiz mersidini hech kim qilmayaptida tushunyapsizmi hmm. nimaga uje u dubaydan keladi и mersedin qo'ydiryapsiz urilgan moshinaniki bo'ladi ertaga olti oydan keyin g'ichillagan hmm. ovoz chiqadi o'shani yo'llarini biza o'yladiku jentrani o'zini suvagi и siz unga anatomiceski siini qo'yyapsiz mers ham chiroyli lekin man tan olaman o'zi tuningchilarga zo'r keldi jentra zo'r keldi xatolar bizlarni boy qilgan bu jentra bo'ladi akalar tunikchilarni boy qilgan jentra tan olish kerak chunki oq dola bilan chiqqan eshigi yaxshi yopilmasdi endi ko'pchilik anaqasiga qoniqmagandi chixologga qoniqmagandi fari har doim o'ptirib yo amerikani qo'ylardi shunaqa shunaqa o'zi qayerga qaramasangiz qaysi instagram kanalga qaramasangiz jentraga mana buni qo'ydik gentriga buni qo'ydik o'zi aka puliga о moshina o'zbekistonda jentra легендарнiy и taho man ikkita moshinani deb bilamanda puliga yaxshi o'zbekistonda и uchinchisi ham bor ekan malibu ikki malibu ikki malibuiki ham bu malib kabesh haydaysizu ka besh ham aka hozir liga o'tdiz shunaqa yaxshimi zo'r aka mana li xitoy moshinasiku to'g'rimi san o'z vaqtida anaqa qildizmi moshina olib k chunki hamma mana shu moshina moshina sohasidagi odamlar xitoydan moshina olib kirdi o'z vaqtida endi bularham hozir olibk yo'qmi yo'q xitoydan man moshina olib kirganim yo'q manga takliflar tushdi mana hozir oxirgi filialimiz ак avtosalonga o'xshaydi yo'lni yuzi oynali uy joyimni manimcha siz ko'rmadingiz zo'r malikadegimi malika, malika bilaman bilamanи e, reklамный bo'lib turadida moshinalar e, и hozirgacha ham avtosalonmi deb kelishadi man o'sha paytda kirmaganman ya'ni o'yladimki hamma o'zini ishini qilsa bu zo'rda moshina sotmadim chunki taklif ham tushdi davay olib kelamiz e, ichkarida bo'lmasa ham tashqarida tursin ishlaymiz degan takliflar e, juda ham bo'ldi hozirgi holatni ko'rdingiz o'zingiz hozir nima bo'lyapti hammasi yaxshiligi yani, bo'lgan <laughs> <laughs> okay, ekan yaxshi ham ishlamagan <laughs> ekanman lekin vaqtida katta summa aylandida bir где то uch ming kamida qo'yishdida endi monza deylik uch ming to'rt ming aka o'zi bitta man qoldim moshina sotmagan man sotmay sotmay sotmangosha mashinani man aka oddiy ustaman kliyentlarga yaxshi xizmat qilib chiroyli qilib beray pulini olay bo'ldi ochibgap boshqa narsa kerak emas mana ishni dedizku servisde deyasizku servis ishingiz bo'yicha servis deyapsizku u servis nima deb ko'rinadi nima garantiya berasizlarmi nima qilasizlar nimaga bog'liq u servisingiz man masalan nimaga bozorga olib borishim kerak kerakmas sizga olib borishim kerak narxiz qimmatroqku bozordan boraman farqatkiga xuddi shu uslugani olaman siz kelyapsiz manga kalitni beryapsiz man kalitni mm -hmm. e, olyapman aka и bolalarga beryapman bolalar chiroyli qilib beryapti и e, man sizga o'zim garantiyasi bilan topshiryapman siz vaqtingizdan yutyapsiz birinchidan и e, sifatli narsa bo'lyapti e, и bozor bilan solishtirish bu noto'g'ri chunki tovar sotadigan odam alohida и e, elektrik ustanovchik alohida bu degani ustanovchik tovaring brak deydi de, bozorchi ustanovkani noto'g'ri qilgansan deydida tushunyapsizmi muammo ko'pda sizga muammo kelaveradi siz yugurib yuraverasiz bozorda elektrikdan so'raymikan yoki tovarchidan so'raymikan deb lekin bozorchilarni ham maqtab qo'yi bozorda shunaqangi volklar bor ya'ni bozorda hozirgi paytda qiyinchilik sal kamroq lekin maydalarga sal og'irroq bo'lyapti hozirgi paytda sergeli farhadskiy sal qiyinroq bo'lyapti ya'ni xizmat ko'rsatishdan ko'proq pul topsangiz bo'ladida mm -hmm. chem tovar to, sotgandan ko'ra xitoydan olib kelasiz uni o'ttiz ming qirq ming pul tikasiz и brak chiqib qolsa bo'ldida tushasiz bunaqa narsalar bizada juda ko'p bo'lgan mana aytyapsizi garantiya deyapsizda man masalan um, bron kurdim uraman deylik mm -hmm, de. mm -hmm. garantiya berasizmi beraman nimaga no, garantiya berasiz masalan besh yil garantiya beraman sizga uh -huh. Uh, rangi o'zgarmasligiga ya'ni xiralashib ketmasligi chizilsa o'zini o'zi tiklaydi и uh, ko'chib ketmasligiga garantiya beraman faqat uh, sizdan bitta iltimos bo'ladi ellik santimetrdan karcher ursangiz bo'ldi endi shunaqangi karcherlar bor yaqindan ursangiz plyonkani ham yirtib yuboradi man moyka qilib kelsam и sizlarga nima bo'ladi uh, biza bilamiz сразу man bilasizlarmi suv kirib qolgan bo'ladi ichiga tushunyapsizmi и man sizga aytgan bo'laman agar aytma aytmagan bo'lganimda shundoqga alishtirib beraman aldolmayman короче to'g'rimi sal qiyinroqk o'zi mana qarang shuncha servis qilasiz siz siz bir marta ham порвод qilmadinglarm bir marta pulga tush hamma o'zbek o'zbeklar o'zi necha pul pul topasan hamma mana shu narsaga qiziqadida ko'p pul topamiz ochuvga tan olish kerak xohlasa nechi pulliginini aytaman hozir aytmay tura qolay lekin ko'p расход ham qilamizda mana misol uchun oldingi yil eqs programmasidan chiqaztirib yani, chiqib ketdi man uch ming dollar tushdi man emas jamoamizga общий hamma bola es nima u qanaqa moshina mersedes akumator o'tirib qolgan programmadan chiqib ketib qolgan uni programmasi ukraina через ukraina orqali qilinadi germaniya orqali qilinadi bizada yo'q uni sotib olish uchun siz uch ming dollar plyus ketdida lekin o'sha moshinani chiroyli qilib berdi u o'zimizni yonimizdan to'ladi u jamoamiz bilan to'ladi и o'sha odam e, yana boshqa moshinasini ham olib keldida ha ishonch короче aytmoqchi bo'lganim yuz ming dollarlik moshinangiz bo'lsa ham nimadir xato qildimi biz qilib beramizda ya'ni yarmini siz to'lang yarmini men to'layng degan gap so'zlar yo'qda endi спорный momentlar bo'ladiku baribir ham to'g'ri спорный momentlar juda ko'p bo'ladiku bu bari ham odamlar muloqot masalan siz manga aytishingiz <muchin> mumkinda malibu bar ikki yuz dollarda deylik narxni bilgan maibbar ikki yuz dollar rul uch yuz dollar deylik rul almashtirib berish uch yuz dollar deyli man buni общий to'rt yuz dollarga chaqirib yuborgan bo'lsamda xayolimda siz aytasiz yo'q yo'q aka bunaqa emas mana bunaqa narx desak yo'q mana bunaqa narx degan degansanku deydiku ko'pincha voy yaqinda ham bo'ldiyu yaqinda nima bo'ldi polirovka keramika besh yuz ellik dollar morda bron yetti yuz ellik olib qolinganda kapotsa ha ya'ni kapot krilo fara bamfer klient tushungan besh yuz ellik dollar tushungan ve ishinizni ha o'zini mingdan oshib ketyaptida hozir hisoblaysiz bir ming ikki yuz ellik maktabda yaxshi o'qimaganmanda bir ming ikki yuz ellik hop klient besh yuz ellik beraman deyapti bu gapga bir hafta ham bo'lmagan lekin siz kelishdan oldin bilasizda kimni narxi qanaqaligini besh yuz ellik dollarga никак iloji yo'qda chunki siz eng zo'r narsani qilib beryapsiz sizdan oldin u qiziqib ham kelib bo'lgan orada chunki o'ylashingiz <laughs> mumkinda odamlar bilmaydi yo'q odamlar sizdan yaxshi biladida hamma narsani qayeqga kelayotganini ham biladida necha pulligini ham biladi balki tushunmovchilik bo'lgandir bizani xodimlar tarafdan lekin besh yuz ellik dollar pulni oldi u yetti yuz ellik dollar pul olmadi u bia minusga minusga kirdiu balki bizada xato bordir balki u odam endi bu siz aytyapsizku bilmagan holatda qanaqadir shunaqa voqealar bo'lib qolishi mumkin shunaqa tarafda biza kliyentga yon bosibyuoramiz eshitdimda uh, ular o'zlisi anaqa uh, chiqarishyapti mm, tanirovka bular o'ziz chiqarishadimi yo zakaz qilishadimi xitoyga короче именно ularda faqat u tonirovka tushunyapsizmi amaran deylik masalan amaram amaram faqat ayvoshda bor deylu uh -huh. sizlarda ham shunaqa shunaqadir bormi o'zinglar chiqaradigan o'zinglar olib keladigan faqat sizlarda chiqadi bozorda yo'qda uh, bizada vitsan bron plyonkasi bor o'zimizda <sans> -huh. uh, chiqadi ya'ni chet eldan keladi vitsn bo'lib kelyapti bizaga o'zimni moshinamga burdim liga burdim polniy kuzov burdim sinovdan o'tgandan keyin uch oy haydadim keyin же sotuvga chiqardim уже hamma kliyent уже o'zingni moshinangga urib bergan plyonkangdan shu vitnbron plyonka urib ber deb kelyapti zo'r haqiqatdan mana manda oldin ham bir urib yurganiku oldinan undan farqlimi unda o'shada yo'q xuddi shu narsa просtо vitn yopishtirilgan farqi bor aka anaqa borda bizada temirga o'xshagan narsa borda yeah. pishilasizda mana bunaqa qirasizda qirsangiz joyida o'zini o'zi yengilaydi uh, bo'ldi tushunii e и narxi bo'yicha ham yaxshiroq arzonroq ha. uh, zo'r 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 instagramda oxirgi marta portlagan videongiz borgan taqalib ketgan videogiz bu matiz bo mm -hmm. bo'ldi bilgan undan uh, um, zo'r videolar bo, bordir yana no, ну oxirgi paytda matiz bo'ldida bo и e, mani qiziqtirayotgan narsa bu xayriya ishga qanaqa keldingiz nimadan boshlandi nima sabab bo'ldi ho o'zi shu matizni ko'pchilik ko'rdi bir yildan beri o'ylab yurguvdim mana shu bitta odamga yordam beraman deb yurgundimи qilolmayapti edim aka o'sha narsani qilaatiedim qilmasam bo'lmaydi dedimda chunki ichimda qolyattida shu narsa kimgadir yordam berishim kerak chunki qanaqadir e, kimgadir foydasi tegishi kerakku o'zi qilasiz kimlargadir yaxshilik qilasiz endi ko'rsata ko'rsataolmaydigan joyiz bo'ladiku endi boshqalarga qanaqadir ibrat bo'lsin degan maqsadda shu narsani qildik ko'chaga chiqdi ukam bilan e, riveradamiz nurafshonda shundoq taksi to'xtatdi bittada o'sha matiz kelyaptida ikkita urinish uchta urinish bo'lmayapti bitta qarasam shunaqangi matiz haqiqatdan faralari mana shunaqaq g'ila bo'lib ketgan krillolari dabdalasi chiqib ketgan salon vapshе вashе muorda moshina tamom bo'lgan е mani nimadir qil deyaptida u moshina bitta to'xtatdim aka dedim niyat qilib qo'ygandim mana shu moshinangizga chiroyli bir nima qilib mehr berib nimadir qilaylik dedimda mayli mayli dedilarda и o'zlarini ham ko'rdizmi yo'qmi bilmayman yaxshi nurli odamda bitta kadrda biza joy kelsak yigirma martalab olamizda ж ishimiz borku bittada o'xshayaptida tushunyapsizmi hech qanaqa ikki marta gapirish yoki uch marta gapirish degan narsa bo'lmayapti gaplashib ketyapman oka kuniga necha pul pul topasiz deyapmand bir yuz ellik ming ikki yuz ming deyaptilar kiradimisiz desam kirman deyaptilard gazdanmi moshina desam yo'q benzinda deyaptilarda endi moshinadan shunaqa ovoz chiqyapti aka korobka motor uje balon yeganda уже u moshina tamomda unaqa moshina toshkentda juda kamda qanaqa qilib tushdi deyapman xursand bo'lyapman aytyapman aka deyapman omadli inson ekansiz ea birinchi shundoq qo'limni ko'targan inson eshu moshina siz bo'ldigiz shunda to'xtadingiz deyapman sizga nasib qilgan ekan shuncha odamni ichidan ollohim sizni tanlagan ekan deyapmanda tushunyapsizmi allohham yani ko'nglimizga solgan uka okay, dedim o'n e, besh kunlarda yigirma kunlarda topshiraman dedim keyin video davomida ham aytib ketdim bu moshinani biza tuning qilib tashlamaymiz qo'limizdan kelgancha yani, chiroyli qilamiz bitta klient chiqsa приятный hid keladigan kiri qiladila akamiz приятный hid keladigan нормальный moshina qilamiz dedim endi man endi salonni o'zini qilib bermoqchiman bo'ldida endi chunki bizada kuzov ishlar yo'qda sepish motor pator yo'qda keyin bu buyog'dan instagramga qo'ydim u ham milliondan oshib ketdi aka aloqaga chiqishyapti huningchilar aka man balonni qo'yib beray deyiyapti hop deyapman yana bittasi telefon qilyapti balonni qo'yib beriyg deyapti уже aka qo'yib bo'lishdi motorchilar chiqyapti motor qo'yib berin deyaptida keyin man aytyapman san bizani taniysanmi deyapman motorchiga aytyapman yo'q man sani tanimayman deyapti mana shu videoni qo'yding chiqib qoldi i keyin man sanga подписать bosdim san avsan kimsan man endi bildim deyapti и niyat qilib qo'ygandim mana shu odamga to'g'ri kelyapti deyaptida ishonyapsizmi kamida bir besh ming dollar sarflamoqchisizda planingiz bo'yicha o'shu moshinai manga почти ming dollarga ham bormadida chunki sizni ish haqingiz h siz o'zigiznki ha ha kraska kassaraschi akalarimiz keldi давай qilamiz deyishdi avtodoktor ходовoychi bor ular qilib berishdi xullas ko'pchilik hozir esimda yo'q aka hammaga rahmatd xullas o'zbekistonda shuncha odam shu moshinaga qildiki aka okay, даже umraga ketdilarda hyp <laughs> ou inson umraga ketdilar endi hech kimdan pul olganim yo'q reklamaga deb o'ylash mumkin kimdirlar endi uni ishini ko'rsatib olsam hech kimdan pul olganim yo'q u odamlar ham aytyaptiki reklama kerak emas deyapti mani otimni aytmasang ham mayli deyapti чистый o'zimizni mana shu narsani niyat qilib qo'ydik давай qilaylik deyaptida kalonkalar aka okay, registratorlar чеxoл o'zidan ukamiz mirg'ani u chexollarni qildi shumkalar qilindi xullas hamma narsa bo'ldi moshina ful bo'ldi даже gazchi akalarimiz gaz qo'yib berishdi a да xullas man o'ylagandim bunaqa darajada bo'lib ketadi deb o'ylagandim hattoki tishlarini qilib berishyapti oilaviy tushunyapsizmi endi bu narsalarni gapirmaganman sizga gapiryapman uylariga farzandlariga moshinalar olbborib berishyaptida tushundingizmi bu narsalarni man ko'rsatmaganman bu narsalarni internetga qo'ymaganman bu narsani gapiradigan joyi man gapiryapman hammadan alloh rozi bo'lsin endi o'ylashingiz mumkinda matiz undan ko'ra bitta jentra yoki nimadir olsa bo'lardiu shuncha odam deyishingiz mumkinda bu akani gaplari nima edi desangiz boshida man bu moshinani yaxshi ko'raman bu moshina o'zimniki moshinaga mehrim boshqacha deganlari uchun o'zlarini moshinalarini noldan qildi faqat avtoisa emas hammani hissasi qo'shildi bu moshinaga реально aytganingizdek manimcha omadlari bor ekan mha behikmatmi to'g'ri aytyapman to'g'ri aytyapsiz to'g'ri to'g'ri aytayotgan bo'lsam bo'ldi lekin mana ne'mat aka siz barir ham bu narsani instagram olib borasizda endi instagramchi xeyterlarsiz bo'lmaydida mm -hmm. <hiterless> bo'lmaydida endi manimcha ko'pchilik aytgandir kontentni tushi olsan mm -hmm. anaqa uchun qilyapsan agar реально ichingda yonayotgan bo'lsang imijimda qilib yubor hech kim bilmasin degan gap ham bo'lgandir aka manshu tano bo'lgandir degan balkim вaбще ashaddiy xeyterlar endi kimdirlarga qanaqadir tegadi bu gap tegmaydi bilmayman o'sha matizi qilingandan keyin shunaqa ko'p tuningchilar bizadan o'rnak olib borini aytasizda balon qo'yib berishdi boshqa moshinalarga boshqalarni moshinasiga mehr berishdi tushunyapsizmi man bu narsadan xursandman ochiq gap ha ibrat bo'lganingiz uchun a ha endi u odamlarni fikri to'g'ri qisman inobatga olamiz lekin odamlarni fikri unchalik qiziq emas chunki bu ishni man alloh roziligi uchun qildim olloh bilsa bo'ldida tushundingizu и mana shu ishni qilganimdan keyin boshqalar qilib keyin man вообще mazza qildim kayf qildim ochuvga boru chunki uni ko'rib mazza qilasiz boshlab berganingizda yo endi xursand bo'lasizda baribirga ham kimdirar akkuvatorni qo'yib beryapti kimdirlar xullas bunaqalar rosa ko'payib ketdida o'zi aslida biza tuni hammamiz qilishimiz kerak unaqa narsalarni o'zi birovlarga yordam qilishimiz kerakda chunki u yoqda javobi borda tushunyapsizmi sanga shuncha pul berdim sanga shuncha mansab berdim san man uchun nima qilding degan javobi borda и to'g'ri man ko'rsatganim uchun a unchalik savob manga kelmas ko'rsatganim uchun lekin man birovlar qildiku mani orqamdan birovlar qilganligi uchun manga savob tegyaptida tushundingizmi man u narsani yaxshi tushunaman aka chunki sal <laughs> tushuncha <laughs> bor yo'q yo'q siz ma, ane, itas, attim, kur, man ana aytyapsiz ko'rsatdim manimca farqi yo'q kerak ko'rsatdim endi har xil o'ylaydigan odamlar bor deb o'zingiz aytayotganingiz uchun siz gapiryapmanda oke endi man bu yoq tarafdan ham o'tib ot, ot, ketishim kerak emanda yo mhu to'g'ri to'g'ri oke to'g'ri man faqat xursand bo'ldim chunki bundan keyin tikoni ham qilaman dedingizdaдa protsesda andijon filialimizda qilinyapti ya'ni hozir oltinchi u andijonda ochilgan filialimiz u yerdagi bolalar qilyapti u yerdagi bolalar manga aloqaga chiqdi nemattilla aka matizni qildingiz aka biza ham qilsak bo'ladimi birga qilaylik deyishdi keyin man aytdim давай dedim xursand bo'ldim ya'ni siz aytsangiz g'alatida давай sanlar ham qilmaysanlarmi ular chiqishyaptida uh -huh, уже uh -huh. bo'ldi dedim uh, lekin andijonda uh, bilmayman anaqa moshina topolmadim matizdaki holatdagi moshina top olmadim juda qiyin bo'ldi ukam bilan rosa qidirdi juda anaqa bo'ldi oson bo'lmadida aka oson bo'lmadia tushunyapsizmi keyin topdi baribi ham bitta tiko topdi haqiqatdan svarka bo'lgan stoykalari yegan urilgan ish zo'rg'a yopiladi orqa sidinalari yo'q youtubega joylashtiraman yoki kadr beraman mundoq qo'yib qo'ysangiz bo'ladi holatini mashinani xullas andijonni vitsi filiali ustini qiladigan bo'lishdi işte. e, man e, ya'ni toshkentni vitsn filialidagi bolalar e, salonni qiladigan bo'lishdi işte. bu yoqqa olib kelishadi yo'q u yerni o'zida bo'lyapti toshkentdan sergelidan topolmadim tikoni заhасtini okay, vashe yo'q bo'lib ketgan ekan andijondan chiqazib işte. yuborishdi зачасtini bizar bu yerda qilamiz qilamizda bu yerda qilib turib keyin uh, andijonga olib boramiz и primernо qanchada u muhlat sizni xudo xohlasautguncha uh, bit inshaalloh bitib qolsa kerak chunki jarayondi ketyapti aka okay? chunki motor motor уже almashmadi naqa прям yo'q hamma narsa bo'ldi aka okay? karobka еплин matorlarigacha bo'ldi kril kapotlari alishib ketdi bamferlari bitta hozir sepish jarayoniga keldik hmm. sepilsa bu bi yoqda biza chexol рул kelarni patлоlarni hammasini qilsa bo'ldi zo'r zo'r kuzatib boramiz uh, manga o'zi yoqadi anavi borku tubdan oladiku hammasini shilib tashlab turib chunki man dt qiziqayotgan paytimda eski eski moshina olib kelishardi kar bo'ladi ichi kar bo'ladi yechishadi полный tozalashadi yangi bo'ladi asal toychaq bo'lib qoladi o'sha narsaga qiziqaman ho'p endi aka sizga ham savol beraman sizga savol berishadimi yo'qmi o'zi berishadi endi kami shuncha tuningchilar borda nimaga siz moshinangizni avt olib kelgansiz qancha qancha oldin olib kelgansiz man ikki ming yigirmadami nimaga olib kelgansiz tonirovka olib kelganman ha mayli hop olib kelgan ekansiz bizani ishxonamiz akida ishxona uch yuz mingmi necha pul turardi anaqa лобovoy orqa лобовoy bilan orqa eshiklarga sakson dollar bizada orqa labboй bilan kei o'sha paytda shunaqamidi o'sha paytda ham shunaqamdi yetti yuz ming sakkiz yuz ming bo'lgandir demak uch yuz ming orqa labвоmenda manimcha karoче manga anaqa kerak edi nimadi ichkarida o'tirasizku tashqari zo'r ko'rinish kerakda kechki paytda o'sha reklama bir bir ikki marta reklama tushib olganda bemalol o'tirsangiz ko'rinadi deb ko'rsatgansizlarda akamiz ham to'rt yildan beri bizni taniganlar o'shana borgandi nematilarga qarang aytyapsizku andijonni filialim bor deyapsizku o'shani oltinchi filial deyapsizmi oltinchi filialimiz shuncha filiallaringiz borda to'g'rimi ho oltinchi filialimiz malika atrofi o'zida qoraqamichda общий beshtada oltinchisi franshiza bo'lgan andijonga uni просто sotib yuborgansiz bo'ldi qiz qi yo'q uyerda qanaqa bo'ladi aka bir yilga shartnoma tuzganmiz ochiqchasini aytadigan bo'lsam man aralashadigan narsam жалоба tushmasligiga garantiya beradigan bo'lgan u bolalar и xonasi deteylik studiyasi cчетки bo'lishiga aralasha olayman mana shu ikkita narsaga ya'ni klientdan жалоба tushsa man ulardan olib qo'ya olaman franshizani и xonasi bardak bo'lsa уже man gapirish haqqim bor lekin sodasiga вapshe aralashmayman narx navosiga yo'q bemalol lekin biz ishlatadigan tovarlarni keramika bron plyonka tonirovka nima bo'lsa hammasini u bolalar ishlatadi majbur и ular nechi pulga oladi qanaqa u masalan o'n besh mingga o'n besh minga oladimi degdingizku narx navosi nimasini narx navosi no, ha franshizani franchiza biry o'n besh ming gaplashganmiz ha bir yillik o'n besh ming bo'ldi ha tushundim endi baribir kontroln qilib qolmasangiz kerakda yo'q u bolalar o'zi aka o'n yillik ustalarda ya'ni eski kaaprav bo'lgan ular ulardeta bo'lgande brendni brendnia qo'ydi ular yangi joy ochib qo'ydi hozir endi aka olti oy bo'lgan bo'lsa hali bir marta ham telefon qilib e ukam keyin mana işte bu yerda reklama qilib ket deyishmayapti уже сраzi bilinyapti brend qanchalik kuchliligini his qilishdi bolalar короче bekorga bo'ldi tushundim a mana bu sistemangizga qaytadigan bo'lsangizchi manga просто qiziq mana qarang beshta filial bor deyli toshkentda beshta filial bor siz siz baribir ham ko'pincha ko'iman anaqada bo'lasiz malikadan o'taniz o'nga qayrishi borku yunsoat tennisniy kortga yaqin ko'pincha shu yerda olasizda ofisda asosiy filialimizda o'zi qanaqa bo'ladi kontrol e, kim nechta moshina keldi nechta moshina nima ne, servis qo'yildi pul qayerda kassa nima aka nazorat okay, bizada ish vaqtimiz o'ndan o'ngacha ertalab keladi bolalar уборка qiladi kechki payt ketayotganda ke уборка qiladi o'zi tun ichidada aslida kechasi bilan ishlash kerak yo'q bizada unaqa emas biza mana shu narsani qo'yib oldik bir yil bo'ldi qo'yib olganimizga uyoq yoq endi erkatok klientlarimiz bo'ladi kechgacha ham ishlashga majbur bo'lamiz lekin iloji boricha tushuntiramiz o'ndan o'ngacha siz qanaqa sistema qilsangiz klientlaringiz ham xuddi o'sha narsaga ko'nadida ham sizni hurmat qiladi o'sha narsaniga uh, ko'nadi и manda jigarlarim bor ya'ni aka ukalarim bor akamni o'g'illari asosiy mana abdullo degan jiyanim главный filialimizga qaraydi yangi filialimizga abdumajid qaraydiukam и riveradi joyimda u ham akamni o'g'li man ulardan ularga shunday topshirganman ular bolalarni kontroli nechida kelyapti nechida ketyapti qanaqa ish qilyapti hammasiga bolalar mas'ul o'zi ular man kelaman videoyimni olaman bir ikkita kliyent kelib qolsa gaplashaman no, и mundoq qarab chiqaman bo'ldi xullas jigarlaringiz bo'lsa yaxshida chunki man beginalar bilan ham ishlab <im> ko'rdim ochiq gap mana shunaqasiga chopishadida to'g'ri ish <im> o'rganib olib deyapsiz ketaveradi yo'q как siz bilan bir yil yuradida tushunyapsizmi bo'ldi u zo'r ustada tushunyapsizmi bilmaydi mana bu yerda orqada qancha qiyinchilik guma yeganiz uyigizga bir kilo go'sht olib kira olmaganingizni bilmaydi bo'ldi ne'matilla topyapti men ham topa topman man ustamanku degan narsa bo'ladida tushunyapsizmi mm -hmm. tapa eytib ketadi и e, manda shunaqa vaziyat bo'lgan bitta paytni o'zida o'nta xodimim ketib qolgan mm -hmm. eng zo'r ustalarim ish bo'lib turibdi ish ko'p to'rt yil oldingi gap bittada o'nta odam ketib qolgan e, и man ozgincha siqilganman bir oy ikki oy siqilganmanda endi siqilasizda eng zo'r şey, ustalariz shuncha e moshina pik bo'lib turibdi moshinangiz siqilganmanda shundoq istoriyada manga zo'r masterlar kerak haqiqatdan zo'r bo'lsin и kelinglar ishga qabul qilamiz birga ishlaymiz deganman o'shanda man brend qanchalik kuchliligini his qilganman ya'ni brendiz bo'lsa bo'ldik a odamlarni ahamiyati yo'q ekan ya'ni ustalarni ahamiyati yo'q ekan man chopmayapman ular ular mani chopyaptimi уже mm -hmm. zo'r yanada zo'r komandalar yig'ilgan bizada и bizada eskidan uh, qadrdonlar qolgan ya'ni chexolchi bronchi bollarimiz qolgan и jigarlarim qolgan yonimda bo'ldi qolgan hammasi ketgan undan keyin nima bo'ldi ukam deyishingiz mumkinda undan keyin mana shu o'ntasidan beshtasi qaytib kelgan a yana qaytib keldimi ha qaytib kelishgan endi qanaqa ular ham xato qilgan haylam ham ishlashyapti B zo'r masterlar ochiq gap zo'r masterlar uchta işte to'rtta joy okay, ochdim aka bo'lmadi osonemas ekan ishga işte oling bo'l ke ishga işte, ishla işte, bo'l ertaga ketadigan payting uch oy oldin aytib qo'y manham qo'yasiz tay um, tayinlab qo'y boshqa bola deb hamma bilan <türüyor> kelishib oldim hamma ketadigan payti uch oy oldin aytib qo'yadi lekin hozirgi yoshlarda besh qolmaganda tushunyapsizmi siz bilan beshni oling mana beshman siz bilan man besh nimaligini tushunamiza lekin hozirgi yoshlar besh oddiy besh deb o'ylaydida de. besh de. man uchun личн uchun juda katta narsada de. erkaklikni beshida bu tushunyapsizmi hozirgi yoshlarda sal qiyin bor to'g'ri lekin qiyinda tushunyapsizmi oже oxirgi payt shunaqa bo'lar ekan siz qanaqa odam bilan ishlayotganingiz ahamiyatga ega emas bo'lib qolar ekanda tushnyapsizmi главный siz aldamaydi o'g'ri emasmi oldingi narsalarni esga solmasdan ishlayversangiz zo'r bo'lib ketar ekan chunki ular zo'r masterda tushunyapsizmi bizniki nima farqi bor ishingizni qilib puligizni olyapti zo'r qilyapti bo'ldi lekin boshqa tuinchilarga qaraganda bizani xodimlar ko'proq pul oladi ikki barobar yo'q oylik yo'q men hech kimga oylik bermayman keladi foizga ya'ni nechidir foiz foiz emas anaqa ishiga qarab turibdida o'nta moshinaga bittaga mana qarang tonirovka borku mana orqa labovoyga bizada 500 yuz so'm bo'lsa global tonirovkasi deyliku undan bolalar 120 yuz so'm oladi qo'liga naqda lekin siz bozorga boring bozorni otini aytmayman <manyans> bozorga <manyans> boring 150 yuz so'mga urib berishadi. lekin biza o'shanga yarasha sifatni so'rab olamiz shu bolalardan и yaqinlar bilan ishlash kerak deyapmanku beginalar ham boru bizada hammasi jigardek bo'lib ketgan уже hammasi нормальный bolalar bizda a ko'chalar yo'q hammasi o'zimizga o'xshagan jaydari yaqinlar hammasi jigardek bo'lib ketgan ochiq gap примеr nechta kishi ishlaydi masalan ellik kishidan oshiq aka ellik kishidan oshiq andijonni hisoblamaganda ellik kishidan oshiq ha ancha chunki ukalarimni qo'lida bittasida o'ntadan o'n beshtadan odamda man misol uchun beshta filial bo'lsa besh kishi bilan gaplashaman bo'ldi qolgani bilan salom alaykum qilaman zo'r shu lekin bolalarga ham aytaman hammamiz aka ukamiz jigardek bo'lib ketganmiz ishxonada xo'jayin degan narsa bor ishchi degan narsa bor ha ha chiqdimi biza bo'ldi man sani xo'jayining emasman xohlasang sansira gaplash xohlasang so'kib gaplash yaqin olib ha yaqin olib gaplash lekin ishxonada shu narsa bor deyman bu narsaga ham bolalar zo'r qarashadi anaqa bo'lib ketadi bo'lmasam <laughs> mana hozir <laughs> aytyapmanku mana man, siz bilan tugatib уже ishxonadagi bolalar bilan kontr o'ynaymiz biz mazza qilib miyani dam oltirish kerakku orada ч bir marta videongiz tarqab ketdida endi tarqab ketdi qanaqa bolalar <laughs> <laughs> necha <laughs> <laughs> pul pul topishini gapirdida ko'pincha sakkiz yuzdan bir yarim minggacha ko'pincha elektrik bormi rul anatomiya bormi sidenacha lekin bitta brat bрат plyonka uradigan brat to'rt ming dedilarda ularam bitta u brat честно aytdimi qolganlar hammasi aldadimi deymanda yo'q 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 yo u yerda haqqoniy bo'lgan mana полировщик bir yarim ming topaman degan elektrik ming dollar topaman degan mana shunaqa narsalar bo'lgan bironchi to'rt ming topaman deganda yeah. besh mingdan topadi aka mana ma molad, molad, man abdullo bilan gaplashaman abdullo ukam bo'ladi qayn ukam bo'ladi jigar o'sha paytdan beri men bilan birga tushunyapsizmi bron plonkachi o'sha yetti yil olti yil bo'lgan bo'lsa birgamizda tushunyapsizmi man ular bilan qimmatroq gaplashishga majburman chunki birga o'sib keldiuda biza tushunyapsizmi o'shaning uchun u ko'proq pul topadi и to'rt ming topyaptimi uni man u bilan gaplashamanku u qolgan pulni to'rt mingna bo'lib beradi bolalarga aka qo'lida beshta bola ishlasa beshta bolaga bo'lib beradi qanaqadir muammo bo'lib qolsachi deyapsizku qanaqadir muammo bo'lib qolsa bitta man yonimdan to'lamaymanda abdulla ham to'laydi bir yarim ming dollar ikki ming dollar katta ko'rinishi mumkin bizaga lekin aka u bolalar master bolalarda hammasi bular arziydi bundan ko'proq pul topishga ham arziydi chunki professional bolalar shuncha yil mehnati ketganda o'zi yoshroq to'g'ri lekin ancha muncha ishni qilib qo'ya olaydida ular ularni aka arenasi bor moshina uyi bor aka hammamiz aytdimku yaxshi tarafini o'ylaymiz lekin o'zimizga yarasha problemalarimizi muammolarimiz bor ommaga olib chiqa olmaydigan gaplarimiz bor sizda ham bor misol uchun olmaydigan narsangiz lekin biza aka onasini onasinim problemamizni gapirib o'tiraversa bizani hech kim eshitmaydida instagramda misol uchun hamma zo'r tarafini gapiradida majburmiz zo'r tarafini olib chiqishga lekin ana yerda mani uyimda mana bunaqa muammoyim bor <laughs> desam borku <laughs> man hech kimga qiziq emasda tushunyapsizmi o'zi u odam ko'rayotgan odam проблемаdada tushunyapsizmi bitta odamga qarasangiz ishidan chiqib kelyapti xo'jayinidan gap eshitgan real bundoq ko'chaga qarasangiz bitta odam qizi bilan urushib qolgan bitta odamni uyida muammosi bor bitta odam kira qilyapti misol uchun bitta boy bratim borlar inomarkada ketyaptilar lekin o'zlariga yarasha проблемаlari borda yerda yana man telefonni ochadilar nima uchun sal chalg'iydi deb ochadilar bitta och bu yerda man yig'lab yokida проблемаn aytib chiqyopman ularga voy yerda ham shunaqami deydi undan ko'ra man u akani ozgincha yaxshi ma'lumot bilan xursand qiliy yo yangiliklar bilan ulashing ularga manfaatli bo'ladida tushunyapsizmi u проbлemа hech kimga qiziq emas qiziq emaspaytda man o'zi borku aka h unaqa man bunaqa odam emasman серьезный mana bunaqa qilib yuradigan kulib kulsa yaxshiroqda baribi ham aka foydasi yo'qda oylikga aytyapsizku endi bilan bilarmidilar bilmasmidinglar man o'zim ham logistikani yurgizamanda bizada ham ishchia kechagini oylik to'laganimizda eng ko'p necha pul edi uch ming uch ming uch yuzmi uch ming atrofda edi yosh bolalar necha pul topasiz aka biz oxiri mart qancha pul topganmiz biza oxirgi marta ikki ming yigirma ikkinchi yilda pul topganmiz тако ло topganmiz o'sha pul bilan yuribmiz bilan oxirgi payta topyapmiz oxirgi paytda endi logistikada logistika ishlab yurgan bratlar biladi ikki ming yigirma uchinchi yil pul topilmadi vообще faqat minus mana sistemaiz tushundik primernо bildik kim qanaqa oylik oladi mana siz instagram yurgizasizku instagramdan ham pul topasizku to'g'rimi instagramdan aka juda kam pul topaman chunki reklama kamroq olaman o'zimga yoqqan reklamani olmasam lekin oddiy anaqalarni qo'yib tashlabyuormaymanda e, blogimga oyiga ikki yarim ming ikki ming topamanda instagramdan u qimmat bo'lganigami mana post postingiz qimmat bo'lgani uchun sizda talab yo'qmi yo'q yo'q um, jamii qimmat emas postim bir yarim ming историyam e, yetti yuz chunki ko'p ko'rdim reklama endi bilgan u reklama h reklamasimi moshina sotasiz jentra bor deysiz mana tuning qilingan mana bunaqa mana bunaqa narsa sotilyapti deysiz yo'q o'imizmn bilmayman yo'q o'zimiz qilgan narsalar reklamani ham har xili borda siz bitta klientga xizmat ko'rsatgansizda sotib ber ukam deyapti u juda ham arzonroq bo'ladi историяaga qo'yish lekin kimnidir ishxonasiga borib yoki qanaqadir idealar bilan o'ylab qiladigan bo'lsangiz unda eytilgan summa bo'ladida de? hmm. uh, instagramda demak de, просто tanlaysizda to'g'rimi tanlagan shu yo'q tanlash tanlash uchun emas aka uh, qo'pol qilib gapirganda bizaga sal серезныйroq uh, akalarimiz kelishadida sani oldingga nimaga keldim bilasanmi deydi ho'p e, aka nimaga desam san deydi reklamani kam qilasan и odamlarni medasiga tegib ketmagansan deydida <laughs> mani endi ularni gapi sal ta'sir qiladi manga и I... reklama kamroq olamiz mana endi aytyapmanku uh, hamma narsani chiroyli qilib oldim sistemaga <laughs> tushditush qancha reklama bo'lsa olamiz muammosiz endi uh, joy joyiga qo'yib oldim bu narsani ya'ni anai shurikda aytadiku <tong>, uy qurishgaman <yasin>, deydi <laughs> hammasiga man dedim endi jigarlarni yaqinlarni tayyinlab oldu zo'r bo'ldi ular akamni gaplari hech esimdan chiqmaydi akam aytadilar bitta ishni oxirigacha qilol yuz foiz qilib olginda keyin Ki, ikkinchi ishni boshlagin deyishadi bilaman unchalak bunichalik qilmasdan uh, уже noto'g'rida u bilaman <tong> reklamadagi reklamaga reklamada kirib ketsam ko'proq pul topishimni bilaman tuning sohasiga qaraganda reklama ham tuningga qaraganda ancha qiyin ish o'zi reklama aslida oson narsa deb bilamizu juda qiyin ish kamroq pul toping oka a kamera oldingiz bundoq video chiqardigiz bo'ldi yo' o'zi man ishimni sal qilib turay hozircha reklama ham qilarmiz aka lekin instagramga urg'u ku to'g'rimi tan olish kerak to'g'rimi instagram bu konkretni sizni reklamniy portfoliongizda to'g'rimi konkretni bu professionaln ishlaysizda demoqchiman kontent qiiz hima odamlarga qiziq bo'lish uchun просто olib turib bugun man yo mana bu ish qilyapman demaysizku конкретный kontentda bu narsani siz yaxshi tushunasizda gapirishdan ko'ra ham videoga olishdan ko'ra ham o'sha videoingizga muzika tanlash eng qiyin narsa eng qiynaydigan narsa <laughs> muzikani to'g'ri qo'yib oldingizmi bo'ldi bu gapim kulgili tuyulishi mumkin лишный manda xuddi shunaqa bitta rolikka orqa foniga muzika qo'yishingiz kerakda chiroyroq chiqish uchun pрофеsсиональнiroq chiqish uchun ideyani aka shunaqa o'ylab chiqamiz bitta manda kelmaydi shu yaqinlarim bilan o'tirib ideani qilamizda kontent topib olamiz o'shani ertasi kuni qilmasa inning kuni esdan chiqadi yuz foiz yo'q zo'r chiqmaydida tushundigizmi yonib turgan paytingizda qilib olish kerak yonib turgan paytingizda shunaqa shunaqa manda kontentga pul ajratasizmi may pul rasxod qilinadimi mana kontentlarga qilinadi eng qimmat qaysi bo'lgan masalan bizni bilasiz o'zi yoqib yuoramiz bir xil narsalarni sindirib yuboramiz yoki moshinani orqasiga kelib turib uramiz hop sakkiz yuz dollar bo'ldi лобовойmikan yo'q anaqa bo'ldi matiz turibdi uh -huh. orqasidan ikki marta jentra urdi bronni xususiyatini man o'sha yani, yerda ko'rsatib berganman bron urilganda hech narsa qilmagan qilmayapti jentra turibdi orqadan matiz keldi hech narsa qilmadi уже ikkinchi marta shildim sal tezroq bo'lib ketdiyu lekin farqi borda nisbatan lekin o'sha narsani yetkazib ko'rsatib berdi odamlarga ну bu yoqda anaqaga reklama ekan bro reklama qildingiz brono reklama qildim material beraman unda qo'yib qo'ysangiz bo'ladi tirs etib urgan jentra matiz jentrani urgan o'sha jentrada orqada bo'lgan короче shunaqa yaxshi endi bilmayman m n man oxirgi paytda qarayapman xuddi bilasizmi mana bunaqa bo'lyapti instagramingiz yo'q bo'lib qolsahi xuddi klientingiz ham yo'q bo'lib qoldi Uh, instagram aka okay, to'qson uh, to'qqiz foiz klientim instagramdan ochiqgap bir foiz 'shu aholidan ko'chadan uh, mundoq uh, o'tib ketganda ko'rib mahalla yo aholi o'zi malikadamiz eski boylar yaxshi insonlar ziyoli insonlar malikada o'zi man bilganim shunaqa bir foizi kiradi sizni tanimaydi nimadir qildiradi lekin to'qson to'qqiz foizi sizni taniydi instagramdan keladi instagram mani asosiy eh, ko'targan platforma bo'ladi ochilgan sababchi bo'lgan instagram и bu narsani orqasida juda katta narsalar turibdida o'zidan o'zi bo'lib qolmaganda man tug'ildimn siz aytganingizdekyo' tinhlik bo'lgan o'zi o'sha xi man aytamanku любой manimcha hozir instagram yo'q bo'lib o'chib qolsin ketib qolsin xuddi bo'ldi ish faoliyatini tugatganga o'xshab qoladida masalan siz yopasizku instagram stranisa yopib xuddi bo'ldi vitm tugadi yopilib ketdi deb o'ylashadi odamlar shunaqa и sizni yaqinlaringiz sizdan xafa bo'lib qolishi mumkinda ya'ni instagram qo'lingizda telefon qo'lingizda bo'ladi telefon o'ynaysiz yoki kimdirlarni kuzatasiz yoki yangi ideyalar o'ylab topishingiz kerak kimdandir ko'ramiz baribira biza ham ochiq gap kimdandir ko'rib qilamiz o'sha paytda xafa bo'lib qolishi <Hintermerrim> mumkin lekin shu bilish kerakki o'sha instagram orqali hammamiz yaxshi yashayapmiz xafa bo'lmanglar mandan manabu tuning ozgincha to'g'risida aytib bering mana bu ideyangiz to'g'risida jentranisakkiz yuz o'n bir yashil rangda to'g'rimi u qayerdan keldi bunaqa rang qanaqa keldi chunki did bilan bo'ldida aka okay. hech kimga yetmagan gapni gapiraman chexolchimiz mirg'ana degan bola bor ideyasi juda yam kuchli bola salonni shu brilliant stilda qildi koja qildik birinchi remenlarigacha malishtirdik полniй salonni yashil qildid keyin usti qorada endi usti cho'ta то yemayaptida uni o'zi dokumentini qilish sal muammoroq lekin tanishingiz bo'lsa qilsangiz bo'ladi rangini o'zgartirish ha o'zi bo'ladi iltimos qilib topdim rangini и plyonka bor edi o'zi ustiga qildi keyin diska taqdi uyerda ros yondirdi istoriyяalarda nima diski yarashadi yo bu odamlarni diskachilarni diskachilarniaa profilini tashlab xullas zo'r diska topdim o'n to'qqiz razmerda diski ham endi vau chiqdida moshina aka zo'r chiqdida esda qolarli man hali hali esimda borda и o'sha yanada ko'tarilishiga o'sha jentra sababchi bo'lganda obзор qilyapman давай deyapman signal chalib qo'yinglar deyapman hamma chalyapti signal endi taniganlar chalyaptida endi shunaqa degansiz yeb qo'ygansiz oilangiz bilan ketyapsiz signal shunaqa <kung> bo'lyaptiki oxiri уже sotib yuborishga majbur bo'ldimda bu narsa ham mediyangizga tegarekanda tushunyapsizmi o'zi aslida kayf beradigan narsa ukam deyishingiz mumkin lekina lekin man artistlarga ham aytardimd nimaga qochib yuradi bu artistlar undan ko'ra mazza emasmi bu artistlarga ham qiyn ekandtoryi sotib yubordim aka undan keyin maliba oldim malibuai ozgincha haydadim endi ali o'tdingi o'tdi nima prosta elektromobil haydab ko'rmoqchimisiz yo'q aka bitta kliyentimiz kelib qoldi li yetti olib keldilarda yaxshi moshinada qarasam yetti oy oldin zo'r moshinada haydab ko'ring haydab ko'r ukam dedilar haydab ko'rdim nimaga nima qilish kerak desam shu kapot mana shu salon bro mana shunaqa polik molik tikib berasan u yoq bu yoq yangi moshina nima kerak bo'lsa qilib berdilar xullas keyin bor pulimga bor pulimga akamdan ikki ming dollar qarz oldimda yetmayaptida oltmish uch ming ekan o'sha payt bitta oldim nima uchun oldim o'zi aslida bitta uy tashlab qo'ysangiz yaxshida oilaviy <laughs> ha oilaviy uy tashlab qo'ysangiz bolalaringiz bor farzandlaringiz bor katta bo'lyapti что man bildim bu moshina dedim populyarniy bo'ladi ellik yetti ellik to'qqizlar dedim иi bu moshinani olsam dedim ancha yaxshi bo'ladi kliyent kelishi bitta oldim уже va'dalayapsiz instagramda mana bunaqa komfort u bu u ham bitta kontent bo'lyapti o'zi aslida и moshina haqiqatdan puliga zo'r ekan mana bunaqa moshina deb o'ylamadim i li to'qqizlar вapshe ko'payib ketdi toshkentda hozir har bitta servisimizga borsangiz turadi lila lila borda tushunyapsizmi nimaga siz gelik qilgansiz biladi gelik qilishingizni ham lekin elik to'qqiz bu bolani o'zida bor и qayerdan qanaqa sамaез yechilishini biladi и ko'ngil xotirjam bo'ladi tushunyapsizmi ishonch bo'ladida короче parод qilb qo'ymaslik uchun bo'ldi zaастi to'g'ri yig'ib to'g'ri yechishga hammasi plan bilan ketyapti aka kuchli arkeolo ekansizlar yo'q yo'q aka man o'zi aqlli gaplar gapirishni bilmayman sezayotgandirsiz aytdimku jaydari oddiy insonmiz aka yo' zo'r zo'r qarang demadil aka o'zi tuning o'zi tuning oladigan bo'lsak o'zi ko'proq bu sizni dedingizmi yo kliyentlarni dedimi aytdimu boshida qiyin bo'lgan hech kim ishonmagan bizaga boshida tepamizda turgan deb aytdimu hozir hozirgi paytda nima desangiz shundoy keladi ukam mana kalit nima qilish kerak shu moshinaga deydi mana bu mana bu narsani qilish kerak deyman bo'ldi qilib ber deydi u уже bizani kliyentimiz уже bizga ishonadi biz aldamaymiz и narx navoni ham otni kallasida qo'yib yubormaymiz и qanaqa rang qilaylik salonni deylik per misol uchun перетажка qilmoqchimiz rangini o'zgartirmoqchimiz o'ziz de, de. de, e yani nima deysiz deydida o'zimizdan maslahat so'raydi yetmish foiz ideani biza beramiz o'ttiz foizini klient beradi ya'ni o'ttiz foiz nima klient nimani xohlayotganini sal bilib olamiz bo'ldi lekin bizga klientlarimiz ishonadi aytilgan summani aytilgan vaqtida qilib beramiz bo'ldi chunki hozir ko'p ko'ryapman такой kilar ham qilishadi там облицовка qoraytirishadi mayit ayt paetqoay nikelni yo'qotib tashlasangiz chiroyli bo'ladi rangi qanaqa moshinangizni yo manda qora k qora o'shani nikelku sizda hozir hozirbo o'shani antixrom qilinadi xiмикatga tashlilinadida keyin u plastmassa o'zi u narsa keyin qora qilsangiz karcherlara ham ko'chmaydi qanaqadir dдерзкий bo'ladida bitta diska taqib qo'ysangiz bo'ldi и man o'shanda o'yladimda ти па bu klientlar o'zi o'ylab topadi bu narsalarni yo yo o'zi tuyunchi o'zi tushunadimi mana shunaqa mayda mayda momentlarni bu narsani ommaga olib chiqasiz ha keyin bu yeb ketadi mana bunaqa narsada aka blokingizda yangilikni olib chiqyapsiz ko'rsatyapsiz zo'r narsa bo'lsin o'sha narsa ko'rsatyapsiz undan keyin sotuv bo'limini siz agarda ko'rsatib bera berolmasangiz e, ya'ni kelyapti moshina reklama qilganingizdan keyin mana qo'yyapmiz mana mana bu moshinaga qilib beryapmiz demasangiz u yengilliginiz bir tiyin bo'lar kanda ya'ni siz sotayotganingizni ham ko'rsatib berishingiz kerak ekanda ha tushundim tushundim sudim odamlar 'qiyopti olyotti ha olvotti keyin odamla tin uradida demak man ham qilsam bo'lar ekan bekorga odamlar ham jinni emasku qildiryotti shuncha odam man ham qildiraman degan narsa bo'ladi yokida anovi bratlar kelib qolishadi kambeshda sekin kofe ichib o'rtoq nima qildirding desa mana bunaqa qildirdim mana bunaqa qildirdim deydi keyin ikkinchi o'rtog'iga baribar bu u mumkin mumkinu demak men ham qildiraman qayerdan qildirding ha ha demak man, Bora man Çoan, bu, bu de, <laughs> a boraman degan bo'ladi bu mana shunaqa narsada ochig a qilib bergandiz manga ham xuddi shunaqa qilib bering deydi yo'q o'zi yoki boshqa tunni ichida qildiradida ikkalasini solishtiradi короче bu yomon narsa lekin ikkalasini solishtiradida qaysidadir xato bo'lsa bu sizni minusingiz ketdida уже o'nta kabel haydaydigan akalarimizga bizani brend minus bo'lib qolishi mumkin biza agarda noto'g'riroq qilib bergan bo'lsa endi zamon shu bo'lib qoldi aka konkurensiya nimaa deysiz qarang man mana shu narsachi man прям man shu esimdahi shundoq qoldida xotir bo'lib qoldi e, tonirovkani narxi tekin bo'lgandi mm -hmm. tonirovkani narxi tekin bo'lgan orqa or tarafga orqa anaqaga mm -hmm. oynaga mm -hmm. tekin bo'ldiku qonun chiqdi birinchi nec boshlab tekin bo'ladi hamma tuningchini narxi bir xil bo'ldi yuz dollar to'g'rimi mm -hmm. yuz dollar edi mm -hmm, orqaa fa urish yuz mm -hmm. dollarmi or faqat orqa yuz yo polniymidi po po manimcha polniy po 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 yuzmi bu ikki yuz dollar ham bo'ldi uch yuz dollar ham bo'ldi okay. narx bitta edi lekin narx bitta edi hammada bit yo'q bez очередь degan narsalar bo'lardi lekin bizada unaqa narsa bo'lmagan ya'ni uch yuz dollar beraman ukam yuz dollar tonirovka bez o'chirt urib uh, ber deganlar bo'ldi yo'q aka okay, uzr bez o'chirtga yo'q deganmiz o'chirt bilan olib kirganmiz biza endi boshqalarni bilmayman yo'q o'chirt mayli man o'yladim mundoq bo'ldi aka okay, narxni no, na si unaqa emas edida birga bir oshib ketdi tushundinizmi birga bir oshib ketdi narxni naozi ho'p, hop, hop. Tipe, unaqa bo'lmadi tipa to'qson dollarlik narsa yuz dollar bo'lib qolmadi там конкретно narx oshdida videolar chiqib ketdi ham videolar ohdiтам man nima deb o'yladim sizlar там besh oltita endi kruyuz dollar qilaylik degansizlarda bir biringlarga типа sanga ham boradi manga ham boradi типа hammada bir xil narx bo'lsa типа hammada klient bo'ladi aka tushundim biza faqat pul tarafini o'ylayapmiz de lekin bu yerda ishoning bir soatdan uxladida tushunyapsizmi odam olti soat uxlasa нормальныyku b tonirovhik man ham o'zim ham tonirovka ko'rdimda o'sha paytlar misol uchun tonirovka urish mani hobbiyimda yaxshi ko'raman bir oyda bir marta urmasam qo'lim qaltirab qoladi tushunyapsizmi o'sha paytda ikki soat uch soat uxladiyu bir soat uxladida и bizna mehnatimizga yarasha oldida urda qimmat bo'lib ketgandir lekin talab ham shunaqa bo'ldi biza dam olmaganimizni hisobiga biza xalqdan sal qimmatroq pul oldik shu buni yomon joyi yo'q man qimmat bo'lganligi qimmat bo'lardi очевидно bu ochuv gap edi то что qimmat bo'lishini chunki bugun o'nta kelayotgandi tonirovka yuzta kelyapti masalan qimmat bo'lishi lekin narx navoni man o'yladim telefon qilib kelishib turib yuz dollarga ko'taraylik deb kelishuv bo'ldi aka kelishuv bo'lmagan bunaqa narsa bo'lgan tonirovkani o'zi qimmat bo'lib ketdi tushunyapsizmi yuz dollarlik yuz dollarlik tonirovka ikki yuz dollar bo'lib ketdi siz уже sizni ham narxingiz oshishi kerak agarda man eski narxda uradigan bo'lsam uni anai tonirovka sotadigan akalarimiz gapirishi kerak edi o'sha paytda endi hozirgi paytda nima bo'lyapti shunaqa vaziyat bo'lsa ham o'zi tonirovka olib kelyapman o'zim soolib kelyapman o'zim biron plyonka olib kelyapman endi unaqa narsa bo'lmaydi va'da beramiz просто buni so'ragan sabab nim bo'yapti endi man o'ylardim sizlar har doim endi нет нет bir biringar bilan gaplashb yurasizlarda masalan ayvosh tuning house boshqa anaqa tuyunchila o'nta tuyunchilar bor bir biri bilan gaplashib yurasizlarda bo'ldi nechi pul bo'lyapti tonirovka круговой типа yuz dollar кругвойyuz dollar okay manda yuz bo'lsin sanda to'qson mana shu atrofda yuramiz brone plonka nechi pul bo'lyapti круговой окей sedanlarga mana bunaqa narx ikki ming ikki yuz deylik anaqa внедорожникlarga to'rt ming deylik to'rt ming deylik narx navolarni primerno bir xil yurasizlarda tushunyapsizmi masalan man man sizga telefon qilamanda raзницаa katta bo'lmaydi bozorga telefon qilmasam конечно bozorda raзни besh yuz uch yuz dollar tasho kerak lekin asosiy servislarni narx navosi bir xil shunaqa и o'shandan kelib chiqyati что sizlar sal monopolistlarga o'xshab turib действие qiyapsm yo endi o'zi mundoq olib qarasangiz mana bu barmog'iga sig'adigan turungchilar borda ochiq qo'polqilib gapiradigan bo'lsangiz nechinchi o'rinda nimadirligini bilmayman mana shu o'ntalik ichida bizla ham bormiz shu o'ntalikni ichidan narxnavo bir xil bo'ladi tushunyapsizmi chunki bu yerda sifat degan narsalar bo'ladi yangi chiqib kelgan biza ham yangi chiqib kelganimizda skidkalar berganmiz aka misol uchun pолирвка keramika besh yuz ellik dollar bo'lsa ishimizni ko'rsatish uchun bir yuz ellik dollar qilganmiz lekin xato qilganmiz o'sha o'shada proвkа keramika deganda boshida motor yuvish kerak e, balonni qoraytirish kerak и salonga ham qarab berish kerak degan <laughs> narsa bo'lmagan ya'ni полировка karamika qilinganda hmm. lekin salonga qaramaganmiz bizani vazifamiz emas deb bilganmiz hozir bilasizmi motorga qarashingiz shart e, balonni yechib turib yuvishingiz shart misol uchun ximчисткаlarda и полный sidinalarni yechib turib yuvib polirovka keramika qilib topshirishingiz shartda bizda unaqa narsa tushuncha bo'lmagan o'shaning uchun ham narximiz o'sha paytda bir yuz ellik dollar bo'lgan hozirgi paytda besh yuz ellik dollar biza bu etaplardan o'tganmiz ya'ni uch mingo'nta o'nta deylar hammasi shu etapdan o'tgani uchun почти bir xil narxni oida yuribsizlarda mm. to'g'rimi shunaqa endi odamlar ko'nikkanda то что sizda boshqacha nar bo'ladi boshqasida boshqaa narx bo'ladi a bunga qaytadigan bo'lsangiz то что sizga savol tushgandir sizga savol tushgandir endi ua подписчикlardanmi yo oshon tushgandur shunaqa tuyuladi то что siz restar jamoasi bilan konfliktdasiz yo'q yo' yo'salom alik yo'q siz отдельно dunyosiz ular отдельно dunyo siz bitta o'zinizda ular shu jamoa bo'lib aytsam ham man yolg'iz boraman yo yo'q unaqa emas akalarimizni hurmat qilamiz rostakasiiga bizlarni ham shunaqa hurmat qilib qo'yishadi salomatligimiz zo'r hech kim bilan urushib janjal bo'lmagan endi aytyapmanku mani yo'nalishim boshqacharoqda aka man shu paytgacha klientlarga qaradim muomala qildim misol uchun filialimiz o'sha paytlar uchta bo'lgan bo'lsa hozirgi paytda oltita bo'lsa hamma klientga kontrollarga o'zim yugurdimda tushunyapsizmi <hama> <hama> mana endi bolalar tayyorlandi mana endi osha uh, akalarimiz bilan ham ukalarimiz bilan ham e, и reklama haqida gap ketyapti ularni ham mana endi qila oladigan darajaga yetishdim aytdimku akamni gaplari bordim sizga bitta ish yuz foiz qil qilib bo'lganingdan keyin ikkinchi ish qil deyilgan gaplar borku mana bunaqa savollarim borda endi yakuniyroq savollar o'zi uh, odamlarda qanaqa jihatlari hislatlari sizga yoqadi hurmat qilasiz odamlarda mm -hmm. e, и qaysi jihatlar bo'lsa odamlar bilan оtnoшенияni to'xtatasiz yoki boshlamaysiz ham manga asosiysi aka okay. mani aldamasin halol bo'lsin ollohdan qo'rqadigan odam bo'lsin bo'ldi man umman yaqinman уже Mm -hmm. mm -hmm. jigardekman hammani ko'proq ko'p odamni yaqin mm -hmm. olib yuboraman o'zi o'zimga o'xshagan xarakter bo'lsin jaydari bo'lsin bo'ldi lekin ana yerda grazь bo'lsa u iplos bo'lsa odamlarni aldaydigan birovni haqqidan qo'rqmaydigan odam bo'lsa shundoq yetaraman aka a mana bunaqachi aka endi ishchilar borda ishchilar ishchilarni qo'li gul bo'ladiku ba'zida lekin odamiy jihatlari ja zo'r bo'lmaydi ba'zi paytda siz baribi ham birinchi o'ringa nima qo'yasiz ish jihatlarimi qo'li gulliginii yo odamiy kachestva siga muhimmi aka aytyapmanku agarda to'por ustalar ham bor bizada дерзкийa ular klientlar bilan gaplashmaydi aka ular bilan gaplashadigan jigarim abdumajid ukam gaplashadi yoki abdulla yuki ziyodilar gaplashadi manga zo'r qilib bersin ishini halol bo'lsin krisa bo'lmasin bo'ldi boshqa narsa kerak emas ishi zo'r asosiysi manga u to'g'irlanadigan narsalarda man o'zim ham urushqoq bo'lganman kera yomon odam bo'lganman ochuvga yoshlikda akalarimiz davrida ro yurganmiz mana bu yerda уже mundoq qarasangiz qora palasa <laughs> ham bor bashara singanini ko'rganmisiz shunaqa odam bo'lganmanda tushundiniz sho'x bo'lganman aka уже siz uylanar <laughs> ekansiz уже baraka qo'shilar ekan aka и bir emas <laughs> uchta farzandingiz bo'lar ekan уже qo'y deysizda nimadir muammo bo'lsa ham o'rtoq qo'y yaxshilikishi bilan hal qilaylik bekorga hozir nimadir bo'ladida tushunyapsizmi yaxshilik bilan hal qilsangiz ham bo'ladi o'sha narsani qizishmasdan qo'rqar ekansiz hozir bu kim sizga tashlasa iloji boricha og'ayni o'zingni bos sizda xato bo'lmasa manda xato bo'ldi qo'y deysiz shunda ham bo'lmasa добить qilasiz уже oxiri majbur tushunyapsi man shunda xarakterga egamanda shu hozir lekin ancha yaxshi bo'laman yomon bola deb o'ylamanglar siz aytdingizku hammani yaqin olaman deysizku lekin man ikki ming yigirmanchi yilda sizni instagram kuzatganimda sal kibrroq brat deb o'ylayman yo'q o'zi ko'pchilik kibrli deb o'ylaydi aka unaqa unaqamaya yaqin yaqin olmaysiz anv bo'ldi yo'q akaа uch yuz ming bo'ldi bo'ldi boshqa ifrati yo'q man kimsiz mana shunaqaroq deb sezilardi yo'q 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 man aka o'zi kommentariyani o'qib chiqsangiz bizani postlarda ham hamma yaxshi fikrda anavi unaqasan bunaqasan tu degan narsalar yo'qda hamma zo'r fikrda hamma aytadi muomalangga и ideyangga и qilayotgan ishlaringga и boshqa e, bir xillik emas xullas sal o'zgacharoq yondashasizlar ideyaga gap yo'q deyishadi lekin bo'lmasa siz aytgan narsa bo'lsa haqiqatdan mana shunaqa narsalar ko'p bo'lardi <laughs> man o'sha narsadan bilaman demak man yaxshi bola ekanman deyman tushunyapsizmi bitta odam bilan gaplashsam aka uzoq gaplashib qolib ketaman agarda hmm. man u bilan chiqishib ketsam bo'di bo'ldi agarda blatnoylar kelib qolsa bariga ham mana shunaqa qilib turamiz chunki u kliyentda aka u bariga ham klient ishdan tashqari bo'lsa u boshqa masalada lekin ishxonamda shu aka oxirgi savol orzuyizdagi moshina qanaqa endi любoоy moshina x olti aytishingiz mumkin boshqasini ham aytishingiz mumkin bitta aka doch ram katta bu классicческий yo'q охот to'rtta eshigi bor ha u amerikanschiqazib qo'y ovozi ham voro vor qiladi inshaalloh olamiz niyat qilib qo'yinglar kommentariyaga amin deb yozib qo'yinglar hammamizni niyatimizga yetamiz shunaqa narsa ekanki aka siz hozirgi necha pul summangiz bor necha pullik narsangiz borde lekin siz niyat qilyapsizda yon atrofingizga niyatingizni aytsangiz odamlarga kuladida ustizdan tushunyapsizmi o'zi hech narsang yo'q'u qanaqa qilib katta narsani orzu qilyapsan shunaqa qilveish kerak ekanda man aytdimda bolalarga dдавай bolalarni o'qitaylik deyapmana to'rt yil oldinda bolalar ya o'zing hali yuz foiz bilmaysanku nima qilasan o'qitib degan narsalar bo'ldida hozir o'sha bolalar обучени o'zidan sherigim ya'ni ukalarim akalarim topishadida ikki ming uch ming o'sha обучениi o'zidan tushudiniz tushundim tuhundim shu aytaman jigar ha jigar deyman san kulyotganding to'ioli nima bo'ldi deyman aytmoqchi bo'lganim neрельны bo'lsa ham duo qilish kerak ekan kerak kerakekan qiyinchilik bo'ldi aka ancha qiynaldik hammasi osondek tuyulyapti deb aytdingizku mundoq olib qarasangiz aka oltinchi sinfgacha ham o'qiganman to'qqizni ham bitirmaganman bu narsalar man uchun fantastik kinodek edi <laughs> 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 lekin hozir حazı... bu tushuncha boru baro... o'qisang ko'p pul topasan man o'qishga qarshi emasman lekin o'qimagan bola ham oltita filial elliktadan oshiq xodimga ega и ollohdan hammasi aka bu kibrlanishda emasu просто xursandchiligimdan gapiryapman o'qimasa ham ko'p pul topsa bo'ladi faqat duo qilish kerak ollohdan so'rash kerak bo'ldi duoda ham qanaqa so'rash kerak aka hech kim bo'lishi kerak emas shundoq xonaga kirasiz ikki rakat namozn o'qiysizda la... ollohdan olloh bilan gaplashasiz yig'lab hmm. e shu i olloh sizni gapingizni eshitadi и birov yig'laganigizni birov bilishi ham shart emas hmm. manda shunaqa narsalar bo'ladi aka mani motivatsiya o'rtoqlar yo'q yo'g'eunchalik emas sizlar <laughs> bilan <laughs> e, nematla aka bo'ldilar просто bitta bu podkastni bu yo bu kameraga bu podkast bu podkast yo'q shitma manimcha ha yo'q <coughs> bu podkast ha boshqatdanan bu podkast mehr ko'zda dil xirali bo'lmasin akalar nimgt a yo'q buni svoy aytish kerak edi bu narsalarni nimaga vitsen bilamanc chip chip olib kelgansiz yo'q chip emas akaekra monitor штатный magitafonlar epika bo'lardi bilsangiz ikki yuz o'n birlar kaptivalar o'shani olib tashlab родной monitor o'sha vitson degan katta brend biza anaqasini olganmiz dilersva deydimi nima deydi tushundim die olganmiz shu bilan vits ochganmiz sh vitsin qolib ketgan mana shuni aytish kerak man eng ko'p savollardan bittasi bu o'zi bu podkast podkast bu podkast just